Super Dispatch'dan başlayalım. Yok, Super Dispatch'dan arkaya kaytarken. Westminster'da okup yürüyen paytımızda. Westminster'da o zaman işte e-mail sistemi nasıl bolardı studentler için. Hem üniversitede var. İçki e-mailde her hal hatla kep durardı ustazlardan. IT'ni okutadigan ustazımızdan bir gün hat geldi. Şu bizi bitirgen bola kampanya açıptı. O kampanyaya dastur çalanı kabul kılayıp. Hoxlasayla topşırıylar degen hat geldi. Keyin men topshirdim, men qiziq yapman, mana rezyumem o'z hech narsa yo'q edi deyarli. PHP'ni bilaman, shu Vest o'qiyman deb yozgandim. Keyin u bola meni chaqirdi. Intervyu qildik, OOP haqida gaplashdik. Inheritance nima, abstraction nima, encapsulation nima. Shularni gaplashdik. Bitta kafeshkada, hali ham esimda bor. Kafeshkada gaplashdik. Keyin Toshkentda, hozir Bunyodkor stadioni yonida edi ofisi. Keyin ertasi kuni olishini aytdi. Bu ham networkingdan kelgan ish. O'sha Westminster'da o'zimni networking emas, lekin universitetni networking orqali bo'lgan narsa bu. Lekin bu ham networking, xato qilmasligimiz kerak. Ko'chadan chiqib qolgan narsa emas demoqchiman-da. Keyin u yerda men 1,5 yilcha ishladim, adashmasam. Keyin Newmax'ga ishga kirdim. Ishga kirishimda o'zimni kursdoshim yordam berdi. U bola o'sha yerda ishlab yurardi. Keyin men bu hozir aytib o'tgan kompaniyamdan ketganimni aytganimda unga u aytdiki, bizda shu Go bo'yicha dasturchi kerak. Qiziqib ko'rsang, kel dedi. Keyin u anaqasiga HR menejeriga rekomendatsiya berdi. Shu bola Go ni bilmaydi, lekin men uni yaxshi taniyman. Yaxshi bola, dasturchi sifatida ham quyidagi sifatlari bor. Quyidagicha mana tajribalari bor deb rekomendatsiya bergan. Keyin meni ular chaqirgan. Texnik intervyulardan o'tganimdan keyin Newmax'ga ishga kirganman. Bu ham networking orqali bo'lgan. Keyin Newmax'da ketganimdan keyin bundan Newmax'dan oldingi kompaniyadagi o'sha boshlig'imiz Super Dispatch'ga ishga kirgan ekan. O'sha chaqirgan meni. Ke Super Dispatch'ga frontendchi kerak. Seni men yaxshi taniyman, birga yaxshi ishlaganmiz, shuning uchun ham gaplashib ko'raylik degan. Borganman, gaplashganmiz. Bu ham networking orqali bo'lgan. Super Dispatch'ga ishga kirishimam. Men aytganmanki, frontendga uncha qiziqishim yo'q. Agar boshqa pozitsiya bo'lmasa frontendda qolaman, lekin agar backend pozitsiya ochiladigan bo'lsa, iltimos meni o'tkazib yuborasizlar keyinchalik deganman. Shu frontendda boshlab, keyin backendga o'tkazib yuborishgan. Xo'p. Undan keyingi ishim Delivery Hero Germaniyada bo'lgan, o'sha ko'chib kelgan ishim. U LinkedIn'dagi networking orqali bo'lgan. LinkedIn'da men ko'p narsa yozardim, o'sha dasturchilar uchun ingliz tilida yozardim bu paytda. Hozir o'zbek tilida kanalimni yozib boraman. Blogimda Django haqida, Python haqida, Kubernetes, Docker haqida ko'p narsa yozardim. LinkedIn'da ham, Facebook'da ham, Twitter'da ham post qilardim yozgan narsalar haqida. Bitta postimni katta-katta kompaniyalarni nazariga tushgan, o'zlarini Twitterlarida share qilishni boshlashgan. Uber Engineering degan blog bor, Twitter kanallar bor. O'sha yerda share bo'lgan. Keyin Native Cloud Foundation adashmasammi? O'sha organizatsiyalarni Twitterlari ham share qilgan, yozgan postlarini Kubernetes haqida. Keyin o'sha LinkedIn'da ham networkingim oshib borishni boshlagan, connectionlar deyiladi LinkedIn'da. Birma-bir o'sha HR agentlar, HR menejerlar do'stlik deydi, do'stlik taklif qilishni boshlashgan. Keyin o'shalardan bittasi yozib qolgan, senga qiziqmasmi Germaniyaga ko'chib kelish? Mana bu ular Delivery Hero demaydi, chunki ular kompaniyaning nomini boshida aniq aytmaydi. Mana bunaqa kompaniya 1 milliarddan ortiq userlari bor, mana investitsiyalari quyidagicha deb ta'sirlab berishadi. Kompaniyaning nomini aniq aytishmaydi. Keyin o'sha faktlarni o'zingiz Google qilsangiz, ya'ni kelib chiqadi qaysi kompaniya haqida gap ketayotgani. Men Google qilib qidirib ko'rsam, shu Delivery Hero ga to'xtalganman, taxminim. Keyin birinchi yo'q degandim unga. Yo, menga qiziq emas, hozirgi ishim zo'r deganman. Keyin Delivery Hero ligini bilib, saytlariga kirib o'rganganimdan keyin yoqib qolgan. Keyin qiziq menga deb o'zim chiqsam, intervyular boshlangan. Delivery Hero ekan rostdan ham. Keyin intervyulardan o'tganimdan keyin Germaniyaga ko'chishimga yordam berishgan ular. Shunaqa qilib Delivery Hero'da 2 yilga yaqin ishladim. Aniqrog'i 1 yil 7 oy. Keyin shu Berlinda yurgan paytlarimda
Dasturchilar bilan ko'p gaplashdim. Rus tilida gaplashadigan bolalar bilan asosan. Rossiyadan ko'chib kelgan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan va hokazo. Ular bilan ko'rishib turardik ora-orada, bir oyda bir. O'sha yerda bitta bola bilan tanishib qoldim, o'sha Anakondada ishlarkan. Rosa maqtadi kompaniyani. Keyin bir ikki oy o'tgandan keyin u yerda vakansiya ochilganini bilib qoldim o'sha bola orqali. U bola LinkedIn'da menda yozdi, qara, vakansiya ochildi. Seni profiling to'g'ri kelar ekan, o'rgangan texnologiyalaring, ishlatgan texnologiyalaring to'g'ri kelar ekan, topshirib ko'r dedi. Keyin topshirdim, u ham o'xshab ketdi. Hozir mana Anakonda'da ishlab yuribman. Ya'ni nima demoqchiman? Shu paytgacha sanab o'tgan har bitta ishxonamda faqat networking orqali kirgan ekanman. Birortasida o'zim vakansiya saytiga kirib, apply qilib kirmagan ekanman. Har bittasida kimdir orqali ishlarim o'xshab ketgan ekan. Ya'ni networkingga teng keladigan kuchi yo'q o'zi asli ishga topshirishda. Doğru. O'zim menda ham bir yaxshi bir tajriba bor shu sohada. Ya'ni haligacha biz kompaniyamizni reklama qilmaymizda, lekin zakazlarimiz juda ham ko'pda. Har xil sohada mobil application development bo'lsin, sayt tuzishlar bo'lsin, e-commerce, Shopify'larda olamiz, chetdan olamiz zakazlarni, lekin o'sha ham networking orqali. Haligacha reklamaga bir ehtiyoj ana qilmadik. Shu man ba'zan kuzatib qolaman Telegram'da, man falon narsadan bilaman, man ishga olasanlarmi degan anaqani tarqatib. Shu birinchi uchrashuv qarindosh urug'lardan boshlash kerak deb bilamanda. Tanishtirish, man dasturchiman, dasturlashni boshladim. Hammani ko'rgan paytda gapirib gapirib ketaverardikda. Ya'ni shu kompaniya ochdik, shu ishlarni qilyapmiz, dasturchimiz, dasturlash qilib beramiz, sayt tuzib beramiz, falon qilamiz, piston qilamiz deb shu o'zaro tanishlarga aytib aytib, mana hozirda yaxshigina bir anaqa ko'tardik deb bilamanda. Bu networking kuchi juda kuchli. Bu narsani o'sha bizda o'qish paytida ko'p gapirishadi, so'zlarimiz bo'lardi, sayt ekalar bo'lardi yoki masalan Vasiliy Kuznetsovlar bo'lardi, boshqalar, ular ham juda ko'p gapirardi shu narsa haqida, networking networking deb. Shuni his qilganmiz, aynan hozir shuni tajribada qo'llayapmiz. Anvar aka, qo'shimcha qilasizmi? Shu 100% qo'shilaman bu gaplarga. O'zimiz ham yaqinda mana nechta bolalarni tavsiya qildik yoki o'zimizga ishga chaqirdik. Hammasi tanimaymiz ularni, lekin Facebook orqali, Telegram orqali haligi faolda faol ko'rasiz. Bu narsalar yozadi, bu narsalar tashlab turadi sizga. Bu narsa oddiy, masalan, savol so'rab turadigan odamni ham bilsangiz bo'ladi-da. Sizdan har xil narsalar so'raganidan ham bilib qolamiz. Bu bola yaxshi haligi dasturchi bola yoki dasturchi chiqadigan bola, lekin bilib qolamiz. Shunaqalarni ba'zida haligi nima internshipga chaqirib turamiz. Shunaqa bolalar hamda qiziqibdi.